YouTube, Навигатор. Открой шторку. Открой правое окно. Открой окно водителя. Голосовой ko'ryapsizlar, man hech narsa ism ham aytib o'tirmayapman. Xohlasanglar mana shuni o'zidan, xohlasanglar ism qilib chaqirasizlar. Misol bosasizlarda, закрой окно водителя. Yopyapti. Kerakli hamma приложение ni yozib berdim, голосовой lar qilib berdim. Hammasini garantiyasi bilan четко qilib moshinaga настройка lar qilib berdim. Agar kimga shunaqa xizmatlar kelsa, rusifikatsiya, голосовой ассистент, navigator tabloga bular xohlamadilar, kerak emas dedilar. Mana shu голосовой bilan mana shunaqa yozib bersanglar bo'ldi dedilar, bo'ldi. Hammasini qilib beradigan kerak bo'lsa, garantiyasini qilib beraman, kelsanglar.